arzonga hovli chiqyapti. Fasadimizda 25 metr, uzunasiga 40 metr, umumiy 10 sotuvli yer maydoni. Ko'chalarimiz asfalt qilingan. Suv, gaz, svet, internet, hattoki kanalizatsiya ham bor. Bir sotuv yer maydoniga 12 ming dollardan so'rashyapti. Hovlimizni ichiga kirdik. Qopda temir darvozalar o'rnatilgan, navesli qilib qo'yilgan, alohida o'zining tapchan zonasi, yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joy. Hovlining ichiga bemalol 3-4 ta mashina ketadi. O'ng tomonda alohida 3 ta bino qad rostlagan, bitta alohida spalniya, o'zining zali hamda oshxona uchun mo'ljallangan joy. O'rtada ko'rib turganingizdek mevali daraxtlar, gullar ekilgan o'zining yashil zonasi. Botga bemalol teplitsa chursanglar bo'ladi. Etak tomonimizda ham alohida joyi bor. Bu yoq tomonimizdagi bemalol 2 qavatli imorat chursanglar bo'ladi yoki o'zingizlarni fermer xo'jaligi bilan bemalol chorvachilikdan yuritsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, yashil zonani. Botga teplitsa zo'r tushar ekanda 12 ming dollardan bir sotuvga narxlanayotgan yerimiz umumiy 10 sotuv joylashgan joy ipodrom postidan 5 km yurasizlar Yangi yo'l tumaniga qarashli Tuyabo'g'iz mahallasi. Pastda har doimgidek joy egasi raqamini qoldiramiz. Bozor Plus kanal nomida murojaat qilib baraka qilasizlar.